Neç pul bo'ldi aka buqa? Qanchaga? 26 millionga sotilmoqda shu gibrid buqamiz ham. Norin chorva. O'tdigisini Akram aka. Voy, eshikdan chiqib qolmasa yana. Assalomu alaykum hurmatli Norin chorva obunachilari hamda chorva ishqibozlari. Bugun biz Namangan viloyati 3 tuman Yorqo'rg'on chorva bozoridan sotilgan narxlarini va qaytganlarini sizlarga bilib berish to'g'risida video o'rtayapmiz. Bugun 22-aprel hafta kuniga chorshanba 2026-yil. Nech puldan bo'ldi aka bular? 10 milliondan bo'ldi. Qanchadan? 10 million. 10 milliondan. 10 milliondan bo'pti o'sha arashan deyapti. Aka nech puldan bo'ldi buqa? 26 millionga sotilibdi shu buqa ham zamona. Boqma. Mana biz chiqish qismidamiz. Mana sekin bozor tugayapti. Hamma sotilgan uzoq sigir buqalar sekin chiqishda. Bu ikkinchi darvozaga o'tdik. Bu ikkinchi qism bo'ladi endi xudo xolasa. Barchasini sotilgan narxlarini sizlarga bilib beramiz. Aka nech puldan bo'ldi bular? Nech puldan bo'ldi? 9 milliondan bo'ldi. 9 million, ha? 13,5 bo'ldi. 13,5 million bo'ldi shu bog'ozchi. Orqasidagichi? 18. Nech pul bo'ldi aka? Jupqani buni. Aha. Nariyal qora jupigan 18 dan 36 bo'ldi jupiga. Nech puldan bo'ldi qo'chqonlar aka? 11 million 300 ming. Bu qanchachi? Bu qani bilmas ekan, shopir akalar. Qancha? 5 million 650 dan. Qo'chqonlarmi? Aka nech puldan bo'pti? 495 million. To'rttasi? To'rttasi 95 million bo'pti mana. Bu ikkitasi ekan. To'rttasi 95 million bo'lsa 4 ga bo'lib olasizlar. Bo'lar 1.5, 1.30 ham chiqar ekan. Boqma, novvoschalar. 15 minutda keldi. 15 minutda 2 soat olsin. Nima deysan? 2 soatda bo'ladi. Nech pul bo'ldi aka xunojillar? Jupiga 22 million bo'pti mana. 11 milliondan. Bo'ylari 1.5 chiqadigan. Xunojillar. Nech pul bo'ldi qo'chqor ham aka? 5 million 200 ming. Bu qancha aka? Avval 95 ta 3-simi bu? Ha mana bu she'r ekan. 95 ga 4 ta deganda bu 3-si ekan bu mana. 23 million 500 dan deyapti donasini. Mana bo'ylari 1.20 chiqadigan, yaxshi boqma buqalar. Nech pul bo'ldi aka buqa? So'radanman qancha? Shopirdanman. Shopir akalarimiz narxini bilishmayapti. Nech puldan bo'pti aka bular? 39. 39 million bo'pti mana shu buqamiz mana 39 million. 39 million 600 kilo. Plus minus deganda. Aka nech pul bo'ldi buqa? 21 million bo'pti mana shu buqamiz. Nech pul bo'ldi aka bu? 21 3 oylik buqa. Siznikicha aka? 11,5. Novas nech pul bo'pti? Hali 95. Qanchaga sotilmadi? Sotilmadi. Bu bozorda sotilmadi, keyingi bozor harakati ko'radi.
Necha pul bo'ldi aka sigir? 44 million. Yana bola? 44 million bo'ldi. Mana bolasi ham enasiga yetib qolgan. Necha pul bo'ldi aka buqa? Necha pul bo'ldi aka buqa? Jupa. Mana hozirgi chiqqan bilan jupa ekan 36 million bo'libdi. 18 milliondan. Bo'ylari 120 chiqadi. 36 million. Necha puldan bo'ldi aka bular? Bo'g'ozmi? 8 million 500 mingdan sot. Qo'chqarchi? Qo'chqaramchi degan. Necha puldan bo'ldi? Qanchaga? Qanchadan qaytdi? 14 millionga sotilmabdi shu novvoscha ham. Necha puldan bo'ldi aka? 14 danmi? 14 milliondan bo'ldi. Mana bo'ylari 1.5 bo'ladigan buqalar 14 milliondan. Navbatdagi sifati yaxshi buqacha. Necha pul bo'ldi aka? 20 million 500 ming bo'ldi mana. Sifati zo'r, boqma buqaga. Bo'ylari 1.10 chiqadigan. Necha pul bo'ldi aka? Qanchaga? 38 millionga o'sha sigirimiz sotilmabdi. Necha puldan bo'ldi bular? Aka, ikkitasi oilindi. Qanchaga? Ikkitasi 11 million 500, bittasi 5 million 100 ga olib tashlab, orqadagi 3 ta qo'chqorlar. Necha pul bo'ldi aka? Bo'g'ozmi? Qancha? 27 million. Buchi? 27. Bu ham 27. Bo'g'oz ham 27, novvos ham 27. Necha pul bo'ldi yana bola aka? 57 edimi? 5 million 700 ming. Necha pul bo'ldi aka bu? 21,5. Bo'g'ozmi? 21 million 500 ming. Norin chorva. Bo'g'oz ekan. Necha pul bo'ldi aka buqacha? Sifati yaxshi ekan u. Bilmas ekanda. Shopir akalar. Necha puldan bo'ldi bular? Satilmadi 1,5 ming dollardan hammasi beramiz. Mana 1500 dollardan narx aytishyapti. 95lik 480 480 10.00. Qanchadan berasiz bularni? hammasi bir joyga olsa 1300 dan beradi. Hammasi bir joyga olsa 1300 dollardan aka mana. Sifati zo'r, yaxshi. Necha pul bo'ldi aka buqacha? 23 million 300 ming. Nargisi 23 million 400 ming bo'lgan ekan. Bundan oldingiz olasiz. Sifati zo'r deganimiz. Yaxshi buqachalar ekan. Necha pul bo'ldi aka? 16 million 15 million 500. Necha puldan bo'ldi qo'zilar? 3 milliondan qo'chqorchalar. Necha pul bo'ldi aka? 17. O'zimi? 17 million bo'libdi mana. Sirga.
Necha pul bo'pti aka? 24 million bo'ldi. Bo'yi 120 chiqadigan. Mahma bezak. Ha. Necha pul? 7 million 400 o'tdi mana shu xunojin. Bo'ylari 90 sm chiqadigan xunojincha. Necha puldan bo'ldi aka bular? Jupiga 49 million bo'ldi mana. Greenford qo'chalar 49 million. Necha pul bo'ldi aka qo'chqor? 6 million 700 ming. Qo'chqorchi. Necha puldan bo'ldi aka bular? 13 million 600 ming. Xunojin. Aka necha pul bo'ldi ovozcha? Sotilmoq. Necha puldan bo'ldi? Qanchaga? 39 millionga o'sha qizil ovoz sotilmoqda. 39 millionga. Bular necha puldan bo'ldi aka? Ular aka qaytdi. Qanchadan qaytdi? Bunisi 14 milliondan, bunisi 9,5 milliondan. 14 milliondan 9 millionda. Yaxshi zo'r. Ana telefon qilishdi. Aytingda nomer. 93lik 93lik 124 124 32. 24 32. Mana qo'chqor izlab, zotkizlab yurganlar bo'lsa, mana sifati zo'r qo'chqor ekan mana. Qiziqqanlar aloqaga chiqib gaplashib olaverasizlar. Necha pul bo'ldi aka? 14 million 600 ming, ha? 5,5 da 6 oldu. İkisi 5,5 bana. 5 million 500 dan ikkitasi, kattasi 6 million. Ya olinib shu qo'chqorlar ham. Ayramaga ketmasin. Necha pul bo'ldi aka? 16 yıl. 16 million 100 mingga shuni ovozchamiz olib borib, bo'ylari 1.10 chiqadigan. Buqacha. Mana hammanglarga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana o'sha bozor ham yakunlandi. Sizlar qo'ldan kelganicha sotilgan narxlarini yoritib berdik. Obuna bo'lib, bittadan like bosishni unutmanglar. Necha pul bo'ldi aka echki? 3,5 million bo'lib o'sha echki ham. Hammanglarga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.